Sizi gapingizga men qo'shilaman, hurmatli boshliq. Siz aytdingiz, qars ikki qo'ldan chiqardi dedingiz, lekin shamol bo'lsa ham daraxt chiqimillamaydi, aka. Shuni ham bilib qo'yamiz-da. Yo'q, men aytayapman, hozir gaplashtirdik, qo'ygandan keyin qanaqa munosabat bildiradi? O'tira oling, siz operatsiyada mandek, menga ham yo'q, aytsang menga. Mana bo'pti, meni aybim bo'ynimga qo'ysan. Tushunyapsizmi? Uzr so'radim, o'tgan safar ko'rish olmadi, operatsiyada bo'lib qoldi. Men davlashmanam gaplashdim, lekin sizlarni. Vazal deyapti, hech qanaqa muammo yo'q, ishga chiqib ishlayapsizmi? Men hech qanaqa qarshilik bildirmayman. Qo'ygandan keyin qanaqa munosabat bildiradi? O'tira oling, siz operatsiyada mandek, menga ham hamma yo'q, aytishadi menga. O'tira oling, siz operatsiya deyman, o'tmang deb o'tib ketibdi. Chaqirib turib sen o'z xohishingla ariza yozib ber degan narsa qonuniymi yo'qmi? Nistirinli kamyonlar ishlatdi. Ham yo nistirinli bo'lsa, hammasining nimasi bor endi? Turibdi. Oldi rahbar o'z ro'yo qilish kerak ham yo. Videoda kelgan meni epit holatga javob beradi. Oldi rahbar o'z ro'yo qilish kerak epit holatga. Epit holatga o'z ro'yo qilib, lekin biyadan talab qilish kerak. O'z ro'yo qilmasa epit holatga qanaqa? Nima uni xususiy nimasimi xolagan odamni ishlatib, xolagan odamni ishdan bo'shatib yuboradi. Kim yo'qsa ishlatadi? Komanda, komanda nima? Nima uni xususiy nimasimi xolagan odamni ishlatib, xolagan odamni ishdan bo'shatib yuboradi. Men jurnalistman, opa. Siz oldiga kelyapman. Murojaat bo'yicha 2-3 marta keldik, opa, siz ushalmadik. Ha, bizi ko'rib ketyordingiz, opa, biz ko'rdik. Advokatni ko'rib ketyordingiz. Men ko'rganman. Men operatsiya. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hali hozir gaplashsak bo'ladimi? Vaqtingizda. Ochiqlikka qarshimasiz, opa? Ochiqlikka qarshimasiz? Bo'ldi, 2 minut, 2 minut izohingizni olsak maylimi? Xonaga iloji bo'lmasa kirishga, opa? Xonagami? Ha, birata xona tashkillaylik. Hozir tezda ko'rib gaplashib olaylik, uzr nima edi? Bo'ldi, bo'laveradi. Adlat aka bering savolingizni. Bo'ldi. Savolingizni bering. Bunga bo'lgan haligi rasmiy, norasmiy ishdan bo'shaysan, boshqa joyga o'tasan degan holatlarni aytishyapti. Men o'sha kasabiy shunosiga ta'limnoma kiritilgan rahbariyat tomonidan narsalar bormi? Bo'lgan, lekin biz nima qilib, nima qildik? Hech qanaqa chora ko'rilgan yo'q. Ish joyida. Qanaqa chora? Nimaga chora? Hech qanaqa chora, hech kimga chora ko'rilgan yo'q. Nimaga chora ko'riladi? Ha, endi nima spitsentr tekshirilgan bo'yicha kamchiliklar, ta'kidlangan tegishli odamlarga tekshiruv masalan rasmiy bo'lgan albatta qanday norasmiy bo'lmaydi. Yo'q, masalan biz so'radik, tekshiruvda endi qanaqa bo'lganligini biz bilmaymiz, lekin tekshiruvda xulosasini ta'limnoma kiritilgan. Hamma narsa qonun doirasida bo'lgan. Ta'limnoma kiritilgan, ta'limnoma sizga ro'yxatga olinmagan. Shu narsa. Nima sababdan ro'yxatga olinmagan, opa? Yo'q, nimaga? Biz rasmga ham oldik, opa, jurnallaringni. Qonunda hamma narsa qonundan tashqariga chiqmaydi. Uchasini emas. Bosim bo'lganmi, yo'qmi opaga? Bosim. İşten boşaşın kere o sok şimdi arıza yaz degen gap bu gen mi? Yok, hiç çok ne yapayım. İşte o boşaş bu megen. Kanyesine bu megen nasıl? Bu megen bu ise biz kasasız nasıl etmedik. Bilmem, ben de kalbi de kanak atıyorum hemen. Yine hiç kanak atıyorum. Kanuni iş yok. Hiç kim bosim ötkizme yaptı. Onlar işle işlikesi. İşleyeni pajalsın. Papa, onmavi akbaratlar vasıtasına hurmat kılasın mı? Nimaga 3-4 marta keldik, opa, chiqib ham qo'yganingiz yo'q. Yo'q, yo'q, opa, biz sizni ko'rdik. Bu narga ishga kirib ketganingizni ko'rdik-da, opa. Bizni ko'zimiz aldamaydi. Bor. Bor. Rasmga olib qo'yib, 5-6 marta, 5-6 marta, 5-6 marta. Men 5-6 marta advokatimiz ko'rib qoldi, opa. Advokatimiz o'zi shaxsan ko'rdi shu narsani. Mana men sizlar bilan gaplashyapman. Biror marta ko'rishdikmi? Ko'rmadim. Endi shuni aytyapman. O'tgan safar operatsiyada bo'lganmiz. Eshikni nimaga yopib oldingiz, opa? Ya'ni norasmiy ravishda buyruq beribsiz, siz suv oldik. Norasmiy jurnalistlar kelsa chiriz manga aloqaga chiqqin degan narsani. Umuman hozir Covid paytida karantinni bilasizlar, shuning uchun tashqaridan oldik. Nima bo'lmasam karantin qoidasiga rioya qilmayapti xodimlaringiz. Ko'p boshqalarni ko'rmaysiz, faqat maskalarni ko'radim ko'zingiz. Assalomu alaykum.
Bana pulli kılmadığın bakıyla ya. Afsus ki bakıyla koma. Şekilli. Ne oldu durup. Bakıyla da kim izlersin abi baba. Hatta böyle yap. Bir de kırışma çektim. Hiç kanaka nemen yok, arsenik yok, nafasat koy, işke kese, diyem ona işleydi, cahit türüp, hiç kanaka nemen yok. Bizga aytgan vazi bo'yicha opaga bosim qilingan avgust oyida ishdan bo'shaysan yoki boshqa joyga o'tasan. Yo'q, yo'q, unaqa gap. Bo'lganmi, bo'lmaganmi shu narsa? Prosta ayting. Ishdan bo'shashni to'g'risida bo'lmagan. Endi qaysi ish bo'yicha bo'lgan? Hech qanaqa mana hozirda kelinglar mana qonuniy, hozir joyida turibdi. Hech qanaqa prikaz, hech narsa yo'q u odamga nisbatan. Yo'q, og'zaki gap bo'lgan. Og'zaki gap. Mana sizlarga hozirgina aytaylik mana. To'g'rimi? Hozir odam ishga chiqsa, masalan, nafaqat ham bemalol ishini ishlaydi. Hozir yo'q, xotinlar nima? Men sizlardan gaplashdim, yo'qmas. Ona xotinni savolimizga to'liq javob bera olmadingiz, to'g'ri? Savol berdim. Savolingizga javob berdim. Aka, savolga javob bermadingiz-ku? Bo'lgan bo'lmaganiga javob bermadingiz. Men sizlarga mana odam turibdi, bemalol ishiga qaytsin, joyi turibdi, hech kim unga nima o'tkizgani yo'q. Yo'q, rasmiy to'g'ri, buyruq chiqarganingiz yo'q. Buyruq chiqarganingiz yo'q, конечно. Siz unga og'zaki endi mana obsurdiyalar, obsurdiyalar bo'lgan, nima to'g'risida ashyo gapirganmisiz shu gapni demoqchi hamkasbim. Nima qilmay, mana gaplashyapmiz. Mana. Nimaga men nima qilmayman? Hozirgi paytda bemalol ishiga qaytib kelib ishlaydi. Kesa ishlaydi. Hech kim unga bosim o'tkazmayapti. Hech kim kelmasin. Bosim bo'lmasligiga, ertaga nima deganingiz? Nima deganingiz? O'zingiz kafolat bera olasizmi bosim bo'lmasligiga? Nima men? Siz rahbarsiz. Hechda menga u nimasi yo'q. Bizning vajimiz bu ayolni bajarsin bo'ldi. Bu ayolni vajiga ko'ra opajon. Rahbarsiz, to'g'rimi? Albatta, hech kim kerak. Hamma xodimga javob berasiz. Sog'ligiga ham, boshqasi kerak. Men ham misol uchun bevosita javobgarlikka, mas'uliyatga ham nazorat ham siz albatta, mana uzr so'radim o'tkazib. Eshik omon, xotirjamingiz bemalol. Alloh Yaxshi. Biz aytdik, ogohlantirdik opamni, boshqa qildik. Bu ukalarimiz bloger, Shuhratbek. Kecha boshqamlar bosh yuristi akamiz uchalamiz o'tirib biroz haqiqiy masala bo'layotgan holat bo'yicha gaplashganmiz. Endi birinchi narsa har qanday bitta mehnat jamoasi ham bo'lsa aslida bitta oilada. Bitta oilada 4ta farzand, 5ta farzand bo'ladimi? Bitta tashkilotda kichik bitta oila jamiyatda davlat tashkilotining bitta bo'g'ini. Birinchi navbatda to'g'ri murosa akamiz endi holat bo'yicha yaqindan tanishligi uchun ham bevosita advokatlik uchun ma'qulda. Men ham o'zimni taxminlarim aytdim, mana shunaqa sabab bo'lsa kerak degan narsa. Lekin baribir eng asosiy oxirgi biz o'zimizga nafiga narsamiz baribir chaqiramiz, ular bilan gaplashamiz, asosiy to'xtam jamiyatimizda qonunchilikda ham boshqa narsada ham hamma narsada kelishuv. Birinchi navbatda kelishuv. Agar kelishuvga erishilmaydigan bo'lsa, bular hamma narsa qonuniy tomon bo'ladi. Har ikki tomon ham o'rganiladi. Ikki tomon ham javobgarlikka tortiladi. Javobgarlik ma'muriy javobgarlik bo'lishi mumkin. Bu narsani yaxshi bilasizlar, mana huquq
sıfatı ve organize işlerine yakın adalet sıfatı da sizlerle yana koşunca düşünürüz gelişim mümkün. İntizam cihaz olsun onlarda. Yok ki mamurluğu getirdik, anıma geldik, cinayi getirdik olsa cinayi cevap verdik de onlarda. Bu olur. Şu bile mesela o cevap geldik kısımdan ki şu yerde mesela toktu. Bu yerde davlat tashkiloti degi xodimi, xoh rahbar bo'ladimi, xoh vrachmi, xoh tibbiy xodimi, qaysi lavozimdan boshlaganda davlatga bitta xizmatchi ishchi qolmas. Buni hech kimga davlatda ishi bog'lab unga meros qilib berilmaydi. Davlat qonun bo'lganda hamma teng. Holat bo'yicha nima bo'lgan opa? Qisqacha gapirib bering. Holat bo'yicha ochiq oydin gapiring opa. 27mi adashmasam avgust kuni meni chaqirdi xonasiga. Chaqirib, siz bilan men ishlamayapman. Siz o'z xohishingiz bilan ariza yozib berasiz, men sizni boshqa joyga qo'yaman dedi. Deyodi, keyin men aytdim, "Xo'p. Qayerga qo'yasiz?" dedim. "Hozir" dedi, "mana qog'oz" dedi, "hozir ariza yozib bering" deyapti menga. "Xo'p. Qayerga qo'yasiz?" desam, "Men o'zim bilaman qayerga qo'yishdi." Bugun ham men dedim ikkita farzand o'qityapman, qaqib bilishim kerak-ku men qayerga o'tishimni. Bu meni har tomonlama oliy maoshimga ta'sir qiladi. Bo'pti, xo'p, yozib beraman, qayerga qo'yasiz desam, yo'q deydi, men o'zim bilaman. Men aytdim, men nima qilmadim, qanaqa funksional vazifalarni bajarmadim, biror aytgan ishingizni qilmadimmi yo bir nojo'ya xatti-harakat qildim, shuni aytingchi desam, yo'q deydi. Shu deydi, men komandani tuzaman, menga komanda kerak, men ashu uchun sizni o'tkazaman boshqa joyga. Diyordu, yok onda benim hayır geldiğini atmasayız, benim arıza yazmayman dedim. Yazamayman. Siz benimle dedim, mecburlar bir hazır yapsın, siz benimle cevabı teklif kılarsınız. Ben dedim, ona kısam, kedi ürkemen dedim. Desem, bu masam dedi, speed center'da sağdım olması bile, ben sizi işten boşalt var ama. O da, maydı boşalt var olayım dedim. Maydı boşalt var olayım. Diş ötkenle çıkıp gitti orama işten, boşalt var olayım dedim. Dedim, hakikaten. Nadir, bosim qildi menga. Keyin men profsoyuz raisiga, Turg'unovaga ariza bilan murojaat qildim. Endi tepaga chiqib ketmay, etap bilan chiqay deb murojaat qildim. Shunaqa meni deb arizalari mana nusxasi Azam akada bor, advokatim Azam akada bor. Hammasi murojaat qilganimdan keyin ertasi kuni meni ertalabda qo'limga soat 8 da profsoyuz a'zolari menga xat berdi. 28 mart günü saat 10:00 da kasaba uyushma xonasiga kelishni so'rayman degan menga o'zi avgust oy bo'lishiga qaramay meni shular deb chaqiruv qilishdi. Xo'p deb men o'tdim. O'tdim men, shu yerda yig'ilish bo'ldi. Yig'ilishda haqiqatda taqdimnoma chiqaribdi. Meni ishdan bo'shatish to'g'risida qo'pol ravishda buzgan deb. Vaholanki u inika a'zolari bor u yerda, bo'lim mudirlari bor u yerda, inika raisi bor u yerda, katta hamshiralar bor u yerda, javobgar shaxs nimaga bitta meni jazoga tortadi? Nimaga bitta meni ishdan haydayman deydi. Shuna deb taqdimnoma chiqarib. Keyin men o'zim fikrimni bildirdim. Biz dedim, 700 ta odam buni komandasimiz dedim. Uni dedim, shaxsiy klinikasi emas, bu davlat tashkiloti bo'lgandan keyin men komanda tuzaman deyapti dedim. Lekin biz 700 ta odam buni komandasimiz hammamiz. Qana qilib komanda tuzadi dedim. Yaxshi ko'radimi, yomon ko'radimi? Ha, birga ishlaymiz-da endi. U shaxsiy anaqasiga aralashtirmasa ishdi. Keyin bu bitta menga gapirgan yo'q. Undan keyin nimani statistika bo'limi mudiri Sabir Sultonovni chaqirib gapiribdi. Shunaqa siz nasihat qiling, shunaqa o'tib ketsin, ariza yozib bersin. U yu bu yu, men yomon ko'raman, iyi. Uni chaqirgan, unga gapirgan. Undan keyin yana 3-4 ta odamga gapirgan shunday. Oxiri men uje o'zimni sog'ligim yomon bo'ldi, dalinga 160 ga chiqib ketdi. Men keyin balnishnikda uyda balnishnik olib 10 kun balnishnik oldim. 10 kun tugagandan keyin balnishnik ishga chiqdim. Xullas, senga umuman bosim o'tkazyapti, ishlatmayapti. Men mehnat ta'tilimi so'raganimdan ham 2 oy oldin so'raganman, 2 oy menga bermay keldi. Men keyin buni bildim, nimaga meni bermayotganini. Bu asha spet sentrda chaqirib uyushtirilgan ekan bu narsa. Men keyin bildim, u hatto kelgan sprafga kirim ham qilinmagan. Bu faqat ishdan bo'shatish bo'lgan xolos maqsadi. Shu maqsadi. Nima uni xususiy nimasini xolagan odamni ishlatib, xolagan odamni ishdan bo'shatib yuboradi. Kim yoqsa ishlatadi? Komanda nima komanda? Komanda degani bu, nima degani bu? Buni tagida faqat asha befaqat
korrupsiyonu görüyorum, komanda degenden keyin. Bitti meni fikrim emas. Bu raddom degan shuncha odamning fikri bu Pereirat aldagi. Video masalasida-chi? Nima deb tushuntirib berasiz? Bizga tashlagan videolaringizni. Videoda kelgan meni epit holatga javob beradi. Oldin rahbar o'z rioya qilish kerak epit holatga. Epit holatga o'z rioya qilib, keyin bu yerdan talab qilish kerak. O'z rioya qilmasa epit holatga qanaqa qilib epit holatni to'g'rila olaman? Nistilinni kanyulalar ishlatsa, ham yo nistilinni bo'lsa, hammasining nimasi bor endi? Turibdi. Oldin rahbar o'z rioya qilish kerak hamma yoqqa. Inekigin talab qila olmayman men uni xodimdan. Oldin o'z rioya qilmasa menga butun narsani menga yuklayapti hozir. Bu epit holatga profsoyuz kasab uyushma federatsiyasidan keluvdi, tashayapti yoniga. Epit holatga mana shu javob berdi. Oldin o'z rioya qilsa epit holatga, keyin men nazorat qilay uni. Tekshira olamizmi biz ularni? Tekshira olmaymiz hayotda. Hech qaysinisini. Nima kirim qilibman? Kirish tugadimi? Bu sayt oxirigacha gapirib oling. Endi shu keyin mehnat ta'tilini ham bermadi. Bermadi. Men o'ylab ko'raman dedi. Men o'tgan yilgi vaholanki 2020-yilgi, o'tgan yil 20-yilda anaqa bo'lgan epidemiologik vaziyat bo'lgani uchun, karantin bo'lgani uchun meni Gulmertimerdan haqiqatda chiqmaganmiz. Kutilgan hamma unda bu yilga ko'chirilgan mehnat ta'tili. Mehnat ta'tilini ham menga bermadi-da. Men ikkita farzandim bor. Şularda okuşunu hal kılışım geri, benim mehnat tatlını vereyim desem, menge vermeyi iki ay çözüp, iki aydan kegi menge mehnat tatlını unduyam, yani bir ayın zadına müracatlı yanımdan kegi, men oylak göremem diye yaptı. Men konuni sizden dedim, mehnat tatlını sonra yapmam dedim. Dem okuru, verme yanımdan ki profsoyuzu aldı ki kirdim. Kirim menge mehnat tatlını verme yanımdan ki, verme yaptı yanımdan ki ötüp, mehnat tatlını o verdi menge profsoyuz. Oldu mu abi? Mağazada abi, şimdi huzur yapıyız aldım. Az şunca narsayı çizden ötüp de, şunca münasebetler bulup da, şu derecede yetip gelip de, sizi hazır hoşçayız ne mi? Şu narsayı yani bilip durup ki, yenge hareketimizi şunca karat durup, yöneltiler yolunuzda yaşlı olup değil. Şunca narsayla, yüz olayım, o adamlar yetten günde işleş meselesi ya. Min, konu, ne tamamlarla, başka tamamlarla kalbi olup şu narsayı, sizi her bir de kodumda özünü, anakası, qonuniy huquqlari tomonidan hal qilinyapti sizlar. Siz o'zingiz masalan xohishingiz yoki oldingiz masalan menga mana bu narsani hal qilib beringlar degan narsani nimani qo'ya olasiz? Masalan, sifatida. Xo'p, aka, uzr aka. Opa savol bergan chiqdi, savolimiz bor edi biz sizga. Shunda bering taqdimnoma masalasida. Aka, biz opa murojaatlari yuzasidan o'zimiz jurnalistik surishtiruvimiz olib bordik, murojaatlarni eshitgan holatda o'rganishimiz davomida shunaqa narsalarni ham biz eshitdik, bildik, ko'rdik kerak bo'lsa, o'sha har xil o'sha intizomiy byurolar chiqarilgan, yana bekor qilingan, bir-biri test chislolar bir-biriga to'g'ri kelmagan, keyin o'sha spetsentrdan u masalan tartib bo'yicha, masalan sizlar o'zingiz yaxshi bilasiz, u qanaqa bo'lgan biz bilmaymiz, qonuniymi, zakazmi, qana tekshirish bo'lgan biz bilmaymiz, lekin uni bergan taqdimnomasi masalan birodimga bergan kirim qilinmagan, ro'yxatga olinmagan daftarga kirim qilmasdan turib uni ijroga qaratganligini biz shaxsan ko'zimiz bilan ko'rdik o'sha narsalarni. Keyin masalan o'sha bevosita shu glavvrach bilan ham shu holat yuzasidan izoh olamiz deb bir ikki marta kirdik. Bizga endi uni buni bahona qilib izoh berishdan qochdi. Oxiri bugun to'g'risi biz o'zimiz to'satdan kirdik. O'sha nimada bir og'iz fikrini oldik, u ham biz uchun qoniqarli fikr bo'lmadi, bunaqangi bir qabul qilib o'zini kabinetida yoki biror bir kabinetda izoh bergani yo'q rasmiy. Shularni inobatga olib endi masalan biz hozir mumkinmi aka, asha sizga savolimiz, hamkasbim bergan savoli, aynan bergan taqdimnoma kirim daftariga kirgizish kerakmi? Buni ijro intizomi bo'yicha kiritilish kerak, ijro intizom bo'yicha hozir yuqorida aytilayotgan hujjatlar bo'yicha mehnat intizomi hamda ijro intizom bo'yicha me'yoriy hujjatlar bilan ishlash to'g'risidagi tartib bor, alohida mahkamasini hukumatda qarorlari bor, bu bo'yicha tegishli kirgizish kerakmi? Kirish kerakmi yoki kirish kerak emasmi? Kerak. Kerak, to'g'rimi? Bo'ldi, rahmat aka. Yuritilishi bo'yicha kirish kerak, to'g'rimi? Vaholanki biz qaragan paytimiz bizga kadrlar adashmasam olib chiqib bergan. Ish yurituvchi nimani olib chiqib daftarda ko'rsatgan payt hatto kirim umuman ro'yxatga olinmagan. O'zi ham tasdiqlayapti. Opa ham tasdiqladi. Mayli, bu keyingi masala. Bu masalani uchun tegishli javobgarlik ham, tegishli ma'muriy anaqa kerak bo'lsa, meni o'zim ham xuddi shunaqa holat bo'lgan, hatto bitta murojaatni
2 gün müddetini keçirtirgenliğim için sütke bağlı sütte cevapgarlıkla tartılıp memuri cevapgarlık bile iştirafam tölegim ben. Bu boyunca bu. Şu derecede kayta ogohlantirilgenim ben, şu kemçilik hatada ikinci madde kaytaradigan bo'lsa cinayi cevapgarlık geçer. Olib borish bo'yicha, bu bo'yicha O'zbekiston Respublikasining qonuni bor, bu yerda hujjatlarni ishlash bo'yicha prezidentda farmoni ham bor. 2020 yil adashmasam avgust oyidan keyin chiqqan. 27 avgustda chiqqan, bu yerda hujjatlar bilan ishlash bo'yicha ijro intizomiga rioya qilish bo'yicha prezident. Aka, uzr, Sherzod akamidi? Shohrux aka. Baqqa chaqirib, rahbar sifatida chaqirib turib, o'zini xodimini chaqirib turib, sen o'z xohishing bilan ariza yozib ber degan narsa qonuniymi yo'qmi? Yo'q, unga asos qo'yilmaydigan bo'lsa, meni o'zimning fikrim, shaxsiy fikrim mumkin emas. Endi bu menimcha asossiz ham, asosli ham o'z xohishi bilan ariza yozdirish bu noqonuniy deb tushunamanman. Meni ham tushuncham shu, lekin uni haqiqiy mutaxassislarga mehnat munosabatlarida bu mehnat bandligi o'zining fikrini baholaydigan narsa, bu hozirgi siz berayotgan savolga meni fikrim mumkin emas. Endi qanday yuanslar esli ashibka qilgan bo'lsa pastatiy nima qilish kerak, uvalniyat qilish kerak, lekin pap sobstvenniy zhelaniye bu noqonuniy deb o'ylaymanman. Endi aybini bo'yniga qo'ysa unda boshqa. Na, u pastatiy уже nima qiladi-da, udaliyat qiladi. Mehnat kodeksining 100-chi moddasi bor, ish beruvchini demak tashabbusi bilan mehnat shartnomasini bekor qilish masalasi yozilgan shunda. Aynan konkret ko'rsatilgan shunday. Qanday holatlarda ish beruvchining tashabbusi bilan xodimni ishdan bo'shatish mumkin deb. Mana o'zi to'g'ri profsoyuz tomonidan tekshirish o'tkazildi, lekin biz tekshirishdan ham qoniqqanimiz yo'q, chunki tekshirish masalasidan keyin ham hujjatlarni mana o'ziga bir ko'rib qo'yasiz-da mana. Mana holatlar. O'yat tashlagan hujjatlarni. O'yat buyurlarni yo'q qilib hech kimga taqdim, hech kimga jazo berilmadi. Hamma oppo, o'zi oppo hech kimga jazoni berib, hatto nima qilib bo'lgan? Mana tekshirish dalolatnomasi. Sababi meni ishdan bo'shatyapti. Ularga intizomiy jazo beryapti-da, yana jazoni yo'q qilib, yo'q qilib jazodi. Ulardan jazo bermadi degan bildirga olyapti ulardan hammasi. Tekshirish dalolatnomasidan keyin olyapti. Bizga hech qanaqa jazo qo'llanilmagan deb. Vaholanki jazoni qo'llab bo'lgan o'zi. Tasdiqladimi hujjat aka? Yo'q, jazo bor, jazo qo'llash to'g'risida buyruqlar bor, hamma yerda. Endi bitta narsa buni hozir muhokama qiladigan. Tan olmaydi, jazo bergan deb tan olmaydi. Nafosat opa nima masalasi? Ishlatmayapti-da. Nafosat opa, endi men ham o'zimni fikrimni aytaman. Uzr. Kecha kechqurun bu narsadan xabar topib bir qancha ma'lumot qildik. Hozirgi holatdan ko'rinib turibdi, endi bu narsani tegishli organga chiqarilib turib, shu yerda hal bo'lish kerak ekan xolos. Bu yerda biz vazifamiz u yerdagi intizomni boshqani kelishuv asosida, boshqa narsa asosida qilamiz, qilishga harakat qilamiz. Endi bular rahbar tomonidan, opamiz tomonidan xohlamagandan keyin endi uni qonuniy sudga chiqariladi. Shohrux aka, uzr, gapingiz bo'lib kecha eshitdingizmi aka? Men kecha kech payt akamiz keldi, uchrashdi. Masalan, aytishmoqchi bo'lmasanmi, matbuot xizmati. Gaplashdik. Aka, matbuot xizmatlaring xabari bor edi, 15 kun oldin. Matbuot xizmati menga SMS yozib ana qildi. Men Balnishniydan endi qaytdim-da. Bu masalaga kecha kechki payt aka bilan qorong'uda keldi. Shu bo'yicha masalani ichiga kirib turib, matbuot xizmati o'zbek qo'ygandan keyin qanaqa munosabat bildiradi? Ha, o'tiravering, siz operatsiyada man deb. Ha, menga ham hamma yo'q aytishadi-yu menga. O'tiravering, siz operatsiya deyman, o'tmang deb o'tib ketibdi. Ikki qo'ygan borganinglarda. Mana feri javob bersin, javob bersin kelib. Mana bo'pti, meni aybimni bo'ynimga qo'ysin. Men ish qilmagan ishlarimni mana ish qilmading meni desin. Keyin mayli meni ishdan bo'shatsin. Siz o'ylaysiz, men ishlaydimi? Olimjonchi, meni ishlatadimi hozir chiqsam? Shuning uchun biz aytyapmiz-da, maqsad kelishtiruv aloqasini aniqlayapmiz. Kechqurun aka bilan ham maslahatlashganmiz bu narsani. Endi rost shunchalik joyga kelib qolgandan keyin, shu ko'chaga kelib qolgandan keyin majbur endi sudga chiqariladi. Sud o'zi tegishli mutaxassislarni jalb qiladi. KRUdanmi, prokuraturadan, mehnat bandligidan, shu hozirgi narsalarni qonuniy o'rgana oladigan mutaxassislarni jalb qiladi. Sudga hamma narsa hujjat taqdim qilinadi. Sudda sudga ham sudga sudan bo'lgan
Bu masala bo'yicha yo'q, menda yo'q. Yozma ilova qilib, mana rahbariyatga biz taqdim qilamiz. Yozma, hamma yo'qdi. Mana ilova qilib, hamma hujjatlarni, buyruqlarni-yu, sizning video masalalarni-yu, hammasini murojaat qilamiz. Bular bitta narsada, bular vakolatli idoraga, prokuraturaga chiqaradi. Chiqargandan keyin, agar de mana hozir speed centerda spravkasini kiraman qilmasdan boshqa deyapti-yu, agar speed centerda siz birovga siz aybingiz bilan agar speed yuqqan bo'lsa, OIDS kasalligi yuqqan bo'lsa, u masala bo'yicha agar yuqqan taqdirda ham sizni masalangizni ular yashirish mumkin emas. Jinoyatda isbotlanadi, jinoiy javobgarlik masalasi. Ukritsiya bo'ladi, jinoyatni yashirish bo'ladi. Bu bo'yicha alohida modda bor. Endi agar bular ham biz murojaatimiz bo'yicha asoslar turib yozadigan bo'lsa, bular ham chiqarmasa, ular ham ukritsiya qilgan bo'ladi. Bular undan qilmaydi, baribir chiqaradi. Jinoyatni yashirmaydi. Jinoyatni nima qiladi? Kerak bo'lsa prokuraturada gaplashamiz. Bu masala bo'yicha opa huquqiy bahosini berib qo'yishadi. Videolar tashlab bersangiz o'zimizga. Hamma bilan ishlaganmi? Gulmira Temirovna Gulnora azizni hech qanaqa men bunaqa holatga tushirmagan. Keladi bitta men emasda, ya'ni mendan keyin bir qanchasi bor ishdan bo'shatadigan. Chastni klinika kimni xolasi ishdan bo'shatib, kimni xolasi olib kelgan? Uzr, nafasat opa. Kechqurun shu siz aytgan narsani men bu yerga yaratdim. Men mana shu yerda 15 yildan beri ishlayotgan bo'lsam, 19 raf bilan ishladim-da. 19 raf bilan kelishib ishladim. Turli lavozimda. Endi bitta narsani to'g'ri tushuning. Xafa bo'lmang. Men u odamni ham tarafini olmayman, sizni ham tarafini. Men o'rtadagi neytral odam. Lekin bitta narsani hisobga olaman. Men oxiriga aytadigan gapim, bu narsani opaga ham aytaman, sizga ham aytaman. Xalqimizda gap. Qas ikki qo'ldan chiqadi. Men noto'g'ri gapirayotgan bo'lishim mumkin. Noto'g'ri gapirayotgan bo'lishim mumkin. Oldimdan uzr so'rayman. Lekin rahbaram, xodimlar bir-biri bilan kelishiladi, keyin ishlaydi. Bu hamma joydagi bor qonuniy. Bitta joyga kelishuv sifatidagi narsalar qonun hujjatlarda, me'yor hujjatlarda bir kichikroq izohlar berib ketilgan, lekin aslida advokat sifatida aytamiz bilan kechir bu narsani ma'qullagan kelishuv sifatida ishlaydi. Yo, menim nimam yo'q, pulim yo'q unaqada. Mana qani yo'di yopyapti. Yo'qdi mana dehqonlikda ham yo'qdi. Nimani yozib berdi dehqonim? Azam aka, nima ko'rib turibam yozib bermadi-yu, xatolar ko'rib turibam. Nima ma'lumot berdi? Hech narsa bermadi-yu. Ko'zini pirpiratib o'tiribdi yoniga kirsak. Bir kun oldin kelishgan ekan, bir kun oldin gaplash bo'lgan ekan. To'g'ri, profsoyuz a'zosi, profsoyuz raisi bilan bitta mashina chambarchasi bog'liq. Ikkalasini birga obet qiladi, boshqa qiladi, gapi bitta. Ashuning uchun meni xalqi bermadi. Men aytdim profsoyuzga, nima meni aybim? Ayting nima? Nima qildi? Desam indamay o'tiribdi. Sizning gapingizga men qo'shilaman, hurmatli boshliq. Siz aytdingiz, qars ikki qo'ldan chiqardi dedingiz, lekin shamol bo'lsa ham daraxt chiqimillamaydi aka. Shuni ham bilib qo'yamiz-da. Yo'q, men aytayapman, oldindan uzr so'rab turib aytayapman. Siz fikringiz bo'yicha, demak, bu holat kelishuv bilan sizlarning bevosita nazoratlaring bilan amalga oshishi mumkin emas degan xulosa. Yo'q, mumkin emas. Men o'sha holat u opa bilan ham gaplashib ko'raman, kak rahbari sifatida. Opa bilan ham gaplashaman. Holat bo'yicha men tushuntiraman. Kelishib ishlasangiz ishlang. Agar ishlamasangiz ertaga oqibatini aytaman. Oqibat mana sudga chiqadi, sudda tekshiruv bo'ladi. Tekshiruvdan keyin har bitta narsa bo'yicha har bitta odam javobgar. Qonun oldida ham javobgar. Opa ham tekshiriladi. Qilmishiga yarasha ham jazoga sabab bo'lish kerak. Qilmishiga. Siz boshqa rahbar sifatida shuni oxirigacha nazoratga olib aniq bera olasizmi? O'sha holatni tekshiruv organlariga chiqarish bo'yicha masalan. Nimaga? Vazifamiz bu narsani qilamiz. Birinchi o'rinda kelishuv. Agar u narsaga to'xtalmagandan keyin majbur. Bizning ham maqsadimiz birinchi kelishuv bo'ldi. Lekin biz ikki harakat qildik. Yaxshilikcha bir gaplashib bo'lmadi. Qochib boshqa bahonalar. Xodimlaringiz to'g'risi men o'zimni nimamni shaxsiy fikrimni aytaman. Xodimlaringizni ishiga men qoniqmadim. Aytmoqchimanki, bergan va'dasini ustida chiqmadi xodimlaringiz. Men shunaqa gaplar. Xizmat aralashdi, advokatni chaqirdi, yana hokimiyatda. Hokimiyatda yo'q ekanmi? Sinisi qo'lida ishlaydi endi. Sinisi qo'lida ishlaydimi? Chaqirdi, ishlaydi-da, aksiyada bo'ldi. Doya bo'lib ishlaydi. Gaplashib, kelishib, chaqirdi-da, buni nima qilsa qilyapti-da endi. Aytdim-ku, kuchi yetadi, qurbi yetadi, tanishi ashincha, puli ashincha. Lekin qonun ham bordir-ku, haqiqatan bor. Qonun bor, haqiqat tegiladi, bukiladi, sinmaydi. Hamma sifatida shu gapim avvalambor mana aytdi haqiqatda kecha ham gaplashganmiz. Aynan mana shu masala bo'yicha gaplashganmiz. Birinchi o'rinda o'zidan tashabbus chiqqan ekan, agarda yarashtirish kerak, yarashtirmasa hamma qilmishiga. Ya opa,
Uyam yaraşkisi kime yaptı? Bilganimiz bilan bag'am yaraşkisi kime yaptı? Doğru mu opa? Opa iloji olsa kelishganlar. Ha biz rosa harakat qildik. Aka mana Alloh tevada turibdi. Rosa harakat qildik, lekin sizlarning xodimlaring bizga navstrech chiqib bormadi. Lekin biz oldiga 2-3 qadam bosdik. Lekin yarimta qadam ham bosmadi sizlarniki. Aka mana gapim bo'ldi aka. Qaytaveramiz. Aka rahmat katta.